bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robbil alamin vassalotu vassalomu alad ala assalomu alaykum va rahmatullohi ala barakatuh saodatning yana bir sababi oltinchi sababi birovdan shukurni kutma birovdan rahmatni kutma qilgan yaxshiliging uchun o'zi hozirgi kunda savob qilib bo'lmaydi bu gap bu gap odamlardan qilgan yaxshiligi uchun minnatdorchilik kutayotgan odamdan chiqadi musulmon odamdan hech qachon bunaqa gap chiqmasligi kerak chunki u mukofotni ollohdan kutadi abu bakr siddiy haqida nozil bo'ldi bu oyat uning huzurida taqvodor abu bakrning huzurida hech kimga qaytariladigan yaxshilik yo'q ya'ni abu bakr siddiq kimga yaxshilik qilgan bo'lsa kimga efo ehson qilgan bo'lsa oliy bo'lgan robbini yuzini ko'zlab qildi odamlardan kutmaydi va o'zi ham yaqinda rozi bo'ladi parvardigorni jannatga kirganda rozi bo'ladi birodarlar biz bironta bir xayrli ishni qilsak bironta bir savobli ishni qilsak odamlardan qaytishligi uchun qilmaymiz ma'qulmi olloh va jalla bandalarni yaratdi bandalar rob subhanahu va taoloni zikr qilishlari uchun parvardigorlariga shukur qilishlari uchun lekin odamlarning ko'pchiligi buni o'rniga ollohdan boshqaga ibodat qilishdi ollohdan boshqasiga shukur keltirishdi chunki odamlarning ko'pchiligining tabiatida nonkurlik, noshkurlik, kufron ne'mat degan narsa bor Odamlarda ko'pi nonko'r bo'ladi agar birodar sen shunga o'xshagan odamlarga ro'baro bo'lsang shunga o'xshagan odamlarga saxovat qilsang ihson qilsang yaxshilik qilsang uni bilishmasa qadrlashmasa past sanashsa unutishadigan bo'lsa bu ham yetmagandek seni shuncha yaxshiligingdan foydalanib turib senga adovat qilayotgan bo'lsa gina kudurat hasad qilayotgan bo'lsa adovat qurolidan senga qaratib toshlar otayotgan bo'lsa xafa bo'lma sen ularga faqat yaxshilik qilding xolos ular munofiqlar deydi olloh quronda faqatgina olloh va uning payg'ambari ularni o'z fazli karamidan boy badavlat qilib qo'ygani uchungina olloh va rasulini yomon ko'rishdi munofiqlar nima uchun yomon ko'rishdi yaxshilik qilib qo'yilgani uchun albatta har qanday odam bilan gaplashib o'tirsangiz hayotida shunga o'xshagan nonko'r odamga uchraganligini gapiradi falon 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 ishlarni qilganman falon deb bir yaxshiliklarim foydam tekkan lekin u bunday qilib ketdi ota o'zini o'g'lini unib o'sish uchun hamma narsani muhoyo qilib berdi yedirdi ichirdi kiyintirdi bolam uxlasin deb o'zi uxlamadi bolamni qorni to'ysin deb o'zi och qoldi bolasi rohatlanishi uchun o'zi mashaqqatga kirdi ta'lim tarbiyasiga e'tiborli bo'ldi bola ulg'aydi bilagiga quvvat kirdi bo'yi cho'zildi mana endi kuch quvvatga to'lgandan keyin otasiga quturgan itdek tashlanadigan bo'ldi otasiga bepisand bo'ldi ota uchun turgan bitgani mashaqqat bo'ldi shunday qilib bu bola otasiga qablagohiga oq bo'ldi qarang o'zini otasiga oq bo'ldi otasiga nonko'r bo'ldi nima uchun chunki tabiatida mana shu nonko'rlik degan sifat bor buzuq noshukur nonko'r tabiatli odamlarga qilgan yaxshiliklaring kuyib ketadigan bo'lsa birodar xotirjam bo'l bu qilgan ishingni mukofotini xazinalar bitmas tuganmas bo'lgan ollohni huzuridan umid qil ajri savoblarni kutgin biz bu gaplarimiz bilan shunaqa yomon tabiatli odamlar bor shuning uchun ularga hech qachon yaxshilik qilmanglar umuman yaxshilikdan to'xtanglar demoqchi emasmiz aslo biz bu so'zlarimiz bilan ana shu yaxshiliklarni qilganingizdan keyin odamlardan minnatdorchilik shukur rozilik kelmaydigan bo'lsa xafa bo'lmang chunki shunaqa odamlar borligini eslatib qo'ymoqchimiz xolos birodan minnatdorchilik kutma birodan shukurni kutma kutma birovdan yaxshilikni shunda ular nonko'rlik qilsa xafa bo'lmaysan chunki kutmagansan shunga tayyorsan yaxshiligini qadrlashmasa xafa bo'lmaysan tayyorsan bilasan odamlar tabiatini endi mabodo birontasi seni minnatdorchilik bildirib qoladigan bo'lsa qilgan yaxshiligingga bu narsa sen uchun сюрприз bo'lib qoladi tushunarlimi shu yerda shu yerda siz yaxshilik qilib turib o'zingizni xuddi mana bu yonib turgan lampochkaga qiyos qilib oling lampochkani ichidagi volframi qizib yorishadi yonadi tashqariga issig'i ham yorug'i ham tegadi lekin uni o'rab turgan shishasi unga shamollarni boshqa narsalarni ta'sirini ye'tkazmaydi uni ishi yonish yorug' tarqatish isitish o'zini ishini qiladi ustidagi shisha unga tashqaridan bo'ladigan ta'sirlarni to'sib turadi yaxshilik qilavering yorug'i chiqsin issig'iniz yetsin odamlarga manfaatiniz yetsin ulardan keladotgan narsaga parvo qilmang birodar yaxshilikni ollohni yuzi uchun qiling shunda har qanaqa holatda ham siz nimada bo'lasiz siz yutuqda bo'lasiz qilayotgan yaxshiligingiz faqat allohni roziligi uchun bo'lsin yaxshilik ko'rgan odam nonko'r bo'lsa xafa bo'lmang chunki siz kim uchun qildingiz olloh uchun undan qaytish uchun emas astaydubillah men degan payg'ambarlar bu da'vatim uchun sizlardan ajr mukofot so'ramayman meni ajr mukofotim faqat barcha olamlarning parvardigori bo'lgan ollohning zimmasidadir musulmon odam odamlardan kutmaydi tayting men sizlardan bironta bir ajr mukofot so'rayotganim yo'q fahualakum ya'ni men sizlardan biron bir ajr mukofot so'ramasman shu mukofot sizlarga bo'lib qolaversin meni ajrim ollohning zimmasidaolloh barcha narsaga guvohdir demak yaxshilik <laughs> qiling bandalardan kutmang shunda qaytmasa tayyarsiz bunga mabodo minnatdorchilik qaytib qolsa bu sizga surprиз bo'ladi undan tashqari ollohga allohga hamdi sano aytgin birodar sen chunki seni olloh Allah taolo muhsinlardan qildi seni olloh Allah taolo ato qiladiganlardan qildi anavilarni esa ulardan qilmadi ollohga hamd ayt birodar chunki bergan qo'l baland bo'ladi olgan qo'l past bo'ladi olloh seni oliy qo'llardan qildi kutma minnatdorchilikni astadubillah biz sizlarni yolg'iz ollohning yuzi uchun taomlantirurmiz sizlardan bu ishimiz uchun biron mukofotni ham minnatdorchilikni ham kutmasmiz bilasan olloh uchun qilish kerakligini bilasan odamlarda aksariyati nonko'r noshukur bo'lishini bilib turib ba'zida xafa bo'lib qolasan odamlardan qara a deydi de. rossiyadan kelayotgan odamlar o'sha rossiyada yashayotgan odamlar uni moshinasiga o'tkazib aeroportga olib kelib kuzatib qo'yadi endi haligi o'zini yurtiga kelib olgan telefon qilib turib rahmat birodar yetib oldim deb telefon qilib qo'ymaydi bo'ladi a qo'l ko'tarib qo'yadiz shunga duch kelganlar ya'ni o'zinglar ham kelib men yetib oldim deb rahmat aytmaganlar qo'l ko'tarib qo'yamiz <laughs> endi narigi odam o'sha işte, rossiyadan sizni kuzatib qo'ygan odam xafa bo'ladi Biroq siz yetib oldim deb qo'ymadiya deydi ana agar siz o'sha narigi rossiyadagi odam bo'lsangiz kutmang shuni agar siz Alloh uchun qilgan bo'lsangiz kutmaysiz uni to'g'rimi inson tabiatida mana shu nonko'rlik noshukurlik degan narsa bo'ladi shunga tayyor turaylik birodarlar voqe qissa bir kambag'al kishi bir kambag'al kishi qarzga botib ketdi ishlari to'xtab qoldi boshi qotdi nima nima qilishini bilmasdan shunday bir mushkullan ichida turgan paytda o eski do'stlardan bittasi qo'ng'iroq cholib qoldi hol ahvol so'radi bekor ekanligini eshitib turib bu do'stini aytdiki menga bir ishonchli odam kerak bir ish bor senga ishonaman menga ishlamaysanmi dedi boya kambag'al nima ish qilaman dedi u do'sti aytdiki ofisda o'tirasan kechgacha senga har kuni yuz ming so'm pul olib kelib berishadi seni ishing olib sanab tahlab tartibga keltirish va kechki payt men borganimda yarmini menga berish yarmini o'zingga olib qolish dedi mana shu ish işte, dedi zo'ra ko'ndi ozgina vaqt o'tdi ishini bajaryapti keladi ofisga kechki payt pulni olib kelib beradi o'tirib tekis qilib taxlab saniyada qabul qilib ikkiga bo'ladi-da, yarmini bu do'stiga beradi yarmi o'ziga oladi Qazlar uzilishni boshladi ozgina vaqt o'tgandan keyin ishlar oldiga qarab yurdi puli tabiiy ko'paydi mashina oldi uylarini to'riladi, biror yil vaqt o'tdi keyin o'yga to'lib qoldi siqilib qoldi kayfiyatlari yomon bo'lib qoldi ayoli buni sezib turib nima bo'lyapti sizga dedi deganida aytyaptiki hayotim og'ir edi mana endi hammasi yaxshi bo'lib ketdi har kuni ishga kelaman pulni olib sanayman ikkiga bo'laman yarmini unga beraman yarmini o'zim olib qolaman dedi xotini yaxshiyu ishingiz buni nimasi yomon nimaga qayg'uryapsiz desa men bitta narsaga hayronman dedi men bitta narsaga hayronman axir nima uchun pulni yarmini unga berishim kerak tabiatida nima bor nonko'rlik bor o'sha ikki ming so'mga ishlashlikka rozi edi oshnagiz birodar ikki ming so'mga ishlayotgandi keyin ish yurib ikki ming so'm ko'zga pul bo'lib ko'rinmay qo'ydi chunki tabiatda nima bor edi nonko'rlik bor edi ma'qulmi demak birodarlar nonko'rlik noshuko'rlik insonning zaifligini bir ko'rinishi bir inson noshukur nonko'rmi demak tabiati zaif tabiati nochor ammo oliyjanob insonlar tabiati zaif bo'lmaydi oliyjanob insonlar nonko'r bo'lmaydi demak pastkash odam ekanmi bu undan xaf bo'lma bunaqalar haqida alloh taolo nima degan olloh azi vaja bunaqa nonko'r odamlar haqida nima degan edi stadubilah qachon inson zotiga biron ziyon musibat yetsa yotgan holida ham o'tirib ham turib ham bizga duo iltijo qiladi ishi tushganda duo qiladi allohga allohni eslaydi qachonki biz uni ustidagi zararni ko'tarsak go'yo hech qachon o'ziga zarar balo musibatdan bizga iltijo qilmagandek yuzakirib ketur isrofgarlarga qilgan amallari mana shunday chiroyli qilib ko'rsatib qo'yildi kemaga chiqishdi ana shu mushrik qavm dengiz to'lqinlanib kema cho'kishga yaqin bo'lganda holis ollohga duo qilishdi barvadgor esalomon bizni quruqlikka chiqarsang senga shukur keltiruvchilardan bo'lamiz alloh taolo ularni quruqlikka esolomon chiqargandan keyin xuddi ollohga duo qilmagandek yana mushrik holda ketih jihodda shahid bo'lgan musulmonlar haqida amiral mo'miniy umari hatto so'radi kimlar edi u shahid bo'lgan odamlar falonchi falonchi falonchilar yana siz tanimagan bilmagan kishilar deb javob berildi shunda amiral mo'minin ko'zlari yoshlanib turib lekin olloh ularni taniydi dedi ma'qulmi birodar sizni qilgan yaxshiligingizni Alloh biladi agar odamlardan qaytmasa xafa bo'lmang chunki insonlarning tabiatida mana shu nonko'rlik noshukorlik bor bir solih odamni uyiga ikkala ko'zi ko'r bo'lgan tilamchi kelib hojat so'radi eng qimmat taomni olib chiqib haligi ko'rdi qo'liga berdi eng qimmat ovqat qattiq non bersa ham bo'laveradi shunda bu solih kishining ahli Ha, bu ko'r odam unga nima berganingizni bilmaydiyu deganida lekin olloh biladiyu dedi modomiki qilgan yaxshiliklaringizni olloh bilishiga iymoniz komil ekan bas odamlardan mukofotni kutmang bir odamga qalam hadya qilsang keyin shu ahmoq odam seni shu qalam bilan ustingdan yumaloq xat yozsa xafa bo'lma sen bergan shu qalam bilan seni masxara qilib bir she'r yozsa haj yozsa xafa bo'lma oqsab ketayotgan odamga tayanib yursin qo'y po'yni haydasin deb bir tayoq bersang bir kun kelib shu tayoq bilan boshingni urib yoradigan bo'lsa bundan hayron bo'lmagin chunki inson robbisiga nonko'r noshukur va o'zi bunga guvoh ollohni shuncha son sanoqsiz ne'matlarini ko'rib turib ham ollohga nonko'rlik qilganidan keyin sen qilgan yaxshiligini bilmasa nimaga xafa bo'lasan shu o'rinda bir savol tug'iladi biz ko'proq nimadan xafa bo'lishimiz kerak odamlarni nonko'r noshukurligidanmi yoki odamlarni tabiatini bilmaganligimizdanmi qaysinisidan ko'proq xafa bo'lishimiz kerak ularni noshukurligidanmi yoki o'zimizni bilimsizligimizdanmi o'zimizni bilimsizligimizdan xafa bo'laylik chunki buni tuzatsa bo'ladida mana bilib oldik odamlardan qaytishi kutilmas ekan bo'ldi ularni tabiatini o'zgartira olmaysan lekin sen o'zingni o'zgartira olasan nima qilmagin birodar odamlardan rahmatni odamlardan minnatdorchilikni kutmagin chunki nonko'rlik kafaniga o'ranib olgan insonlar alloh taoloni son sanoqsiz ato qilib qo'ygan ne'matlarigaki noshukurlik qilyaptimi endi sen bilan men ulardan nimani kutishimiz kerak ular sen bilan menga qanday muomalada bo'lishligi kerak shuning uchun birodar yaxshilikni qil ollohdan ajrni kut birovdan shukurni kutma saodatning sabablaridan oltinchisi birovdan shukurni kutmaassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh